assalomu alaykum zamonaviy ishitlarimizni uzo va dif avtomatlarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi kimdir bir dona quyadi kimdir bir nechta dona va mana shu yerda savol tug'iladi xavfsizlikni oshirish uchun uzolar soni ko'p bo'lishi kerakmi degan hozir mana shunga aniqlik kirgizamiz normativ hujjatni ko'rib chiqadigan bo'lsak pueni 7. bo'lim 1. bobi turar joy jamoat ma'muriy va maishiy binolar haqida va aynan yetmish to'qqizinchi bandida rozetkalar uchun uzo avtomatlarni qo'yish talab qilingan bir nechta guruh avtomatlarga bir dona uzo avtomatini qo'ysak bo'ladi faqat e, tok utechkasi o'ttiz milliaperdan oshmasligi ko'rsatilgan hammamizga ma'lumki o'n va o'ttiz milliamperli uzo avtomatlari insonni tok urishdan himoya qilsa undan kattasi yong'inga qarshi qo'yiladi shuning uchun ham bu yerda o'ttiz milliamperdan oshmasligi talab qilinyapti va yana shu bandida yoritish chiroqlari uchun uz avtomatni qo'yish shart emas deyilyapti xo'p tok utechka nima sodda qilib tushuntiradigan bo'lsam hammamizga ma'lum faza kabeldan tok keladi noldan qaytib boradi transformatori postansiyaga bu normal ish rejimi tok utechka bo'lsa mana shu tokimiz e, transformatorni podstansiyaga boshqa yo'l bilan borishi aytaylik kabelimiz izolyatsiyasida muammo bor şi, kabelimiz devorga tok o'tkazyapti bu tok devor orqali yerga yer orqali transformator podstansiyaga boryapti ya'ni normal ish rejimiga kirmaydigan harakatlanishi tokimizni shunga o'xshagan narsa elektr jihozlarimizda ham bo'lishi mumkin qaysidir elektr jihozimiz ishdan chiqdi korpusiga tok o'tkazyapti korpusdan зазмlене kabel bilan transformator podstansiyaga boryapti normal ish rejimida заземлен tok bo'lmasligi kerak bizni himoya qilish uchun qo'yiladi зазмlеn lekin elektro qurilmamiz ishdan chiqsa uni ta'mirlash kerak bo'ladida doimiy korpusga tok o'tkazishi bu xavfli tok o'tishga tushunarli bo'lgan bo'lsa real praktikada kabel liniyalarda elektr jihozlarda normal ishlash vaqtida tok utечкasi bo'ladi bular shunchalik kichikki inson hayotiga xavf solmaydi lekin bularni biz uzot tanlayotganda hisoblashimiz kerak bo'ladi sababi liniyadagi tok utechka va elektro jihozlarimizni tok utechkasini umumiy hisoblaganimizda e, ko'payib ketadida va bu o'z navbatida uzu avtomatimizni himoyasi ishlab liniyani uzib qo'yishiga olib keladi uzu avtomatini qo'yganda tok techkasini qanday hisoblaymiz desak kabel liniyalari va elektr jihozlarni buni javobi poeni yettiyu bir yuz sakson uchinchi bandida berilgan xo'p bu bandida nima deyilyapti uzu avtomatini tanlaganimizda tok utechka uzoni nominal tok utechkasidan uchdan bir qismidan oshmasligi kerak ya'ni biz o'ttiz milliamperli uzo avtomatni tanlayapmiz mana shu qu'yadigan joyimizdagi tok utechka o'n milliaperdan oshmasligi talab qilinyapti agar sizda tok utechka haqida aniq ma'lumot bo'lmasa mana shu bandda ko'rsatilyapti 1 amper yuklama uchun 0.4 to'rt milliamper hisoblashimiz kerak ekan ya'ni o'n aper bo'lsa yuklamamiz o'n amperni ko'paytiramiz 0.4 butun o'ndan to'rtga to'rt milliamper bo'ladi tok utechka bu elektro jihozlarga hisoblanishi edi kabel liniyalariga 1 metr uchun 10 mikroamper hisoblaymizrozetkalar <laughs> uchun 250 metr kabel tortdikda buni ko'paytiramiz 10 mikroamperga teng 2,5 yarim milliamper bo'lyapti tok uтечкаi bular tushunarli bo'lgan bo'lsa ana endi real praktikaga qaytamiz Men hozirgacha hech kim toku утечкаni hisoblaganini yoki o'lchaganini ko'rganim yo'q va bu bizga kerak ham bo'lmaydi hozir tushuntiraman nimaga bunday deyyotganimni elektromontaj loyiha asosida qilingan bo'lsa to'g'ri u yerda toku techki albatta hisoblanadi liniyadagini ham e elektro qurilmalardagi toku techki ham lekin hammamizga ma'lum kabellarimiz e eskirishi mumkin ulashda kamchilik bo'lishi mumkin izolyatsiya qarshiligi pasayadi va bu o'z navbatda toku techkan oshishiga olib keladi bu birinchidan elektro jihozlarimiz nam joyga ishlashi mumkin ular ham eskiradi va bu o'z navbatida tok o'techga oshishiga olib keladi biz hisoblagandan man mana shu vaziyatda nima tavsiya beraman главный avtomatimizni tokidan kelib chiqib tanlash aytaylik e, asosiy avtomatimiz elektr hisoblagich oldidagi o'ttiz ikki ampergacha bo'lsa bemalol bitta o'ttiz millialiuz avtomat qo'ysak bo'ladi undan katta bo'lsa hisoblash kerak bo'ladi bu e, deyarli ko'p holatlarda kvartira va e, hovlilarga to'g'ri keladi katta bo'lmagan hovlilarga ikki etajli undan katta bo'lsa hisoblash kerak bo'ladi ko'p holatlarda aniq hisob kitob qilish talab qilinmaydi deganim sababi ko'p holatlarda mijozlarimiz elektromontaj qilib bo'lib remont qilib ko'chib bo'lgandan keyin aniq bo'ladi nima qo'yishi birinchi masala ikkinchidan o'sha liniyaga o'zgartirish kirgizish mumkin hovli bo'lsa ko'p uchratiladi bunaqa narsa mana shuni nazarga tutib aytdim agar sizda hamma narsa aniq bo'lsa boya aytganimdek aniq hisob kitob qilib tok utechkani elektromontaj qilib uzoqlarni tanlashingiz mumkin xulosa qilib aytadigan bo'lsak bir nechta uzoq qo'yishdan maqsad normal ish rejim paytida liniyamizni uzib qo'ymasligi shuning uchun ham tajribali elektriklarimiz elektromontaj qilganda bir nechta uzoq qo'yishadi avtomatlarni guruhlarga bo'lib keyinchalik uy egasiga noqulayliklar keltirib chiqarmaslik uchun undan tashqari uyimiz eski karobkali montaj qilingan bo'lsa eski uylarga uzoq avtomatini qo'ysak uz avtomati liniyani uzib qo'yishi mumkin tok 'techka kattaligidan mana shunday vaziyatda biz o'ttiz milliaperdan katta uzoq uzo qo'ya olmaymiz sababi yigirma milliaperdan katta tok inson hayoti uchun xavfli bunday vaziyatda yagona yo'l elektromontajni qaytadan qilish sababi uzoq qo'ymasdan ishlatish xavfli oddiy misol yuvinish xonamizda elektr jihozlarimiz ko'paygan oldin bitta chiroq bo'lsa hozir elektr jihozlar bir nechta hozir xavfsizligimizni o'ylamasak keyin kech bo'lishi mumkin ha aytgancha telegramda kanal va guruhimiz bor kanalimizdan o'zlaringizga kerakli ma'lumotlarni yuklab olishlaringiz mumkin sxemalar qo'llanmalar va hokazo guruhimizga <gürpümüzge> esa o'zlaringizni qiziqtirgan savollaringizni berishlaringiz mumkin youtubeda bir o'zim bo'lsam telegram guruhimizda manga o'xshagan elektriklar ko'p undan tashqari elektriklikni noldan o'rganish uchun onlayn kurs ochganmiz telegramdagi yopiq kanal va guruhimizga qo'shilib elektriklikni noldan o'rganishingiz mumkin va malakangizni oshirishingiz mumkin youtubeda chiqmaydigan barcha qiziq videolarimiz telegramdagi yopiq kanalimizga chiqadi